3 million! Omonxon! 3 million! Qayoqqa bunaqa qildim? Nima bilmayman даже nima qilishni, lekin ha, mayli. Voy! Va! Voy, блин, 3 millionga ozgina qoldi. Va! No! Omonxon 3 million! Bo'ldi, do'stlar! Voy! Voy, блин! Ichim kirib ketdi. Ah! Va bilasizlarmi, nimaga men 3 million obunachini bunaqa bir oddiyroq qilib nishonladim? Kimdir shu haqida o'ylab ko'rdimi? Qani qolgan blogerlar, Omonxon, bitta o'zing san deb chatga yozishyapti hamda. Bu nishonlashi emas 3 million obunachi. 3 million bunaqa nishonlamaydi. 3 million obunachini yaqinda fam встреча qilamiz. Juda ham katta sahna oldim. Kerak bo'lsa, o'zi atiga 500 tagami, bir 1000 taga eng ko'p bilan mo'ljallangan joy bo'lsa, men o'sha 3000, 4000, 5000, kerak bo'lsa 10 ming odam yig'moqchiman. Va hamma hammani chaqirib, Omonxonni aktivi qanaqaligini va onasini emsi mana shu 3-4 yillik mehnatni mevasi qanaqa bo'lishini ko'rsatmoqchiman. Man nafaqat типа qichuv bolaligimni ham maqtamoqchiman. Man rostdan ham o'zbek mediasida hech qanaqa katta pulsiz va shunchaki mehnat va harakat orqasidan shunaqangi bir katta marralarga erishish mumkinligini o'zim uchun va o'zbek yoshlar uchun isbotlamoqchiman. Просто ko'zinglarni oldida bitta bola shu narsaga erishyapti.